2019 ekkenbizler bu limondordu. Бұл жерде қанша аянтты? 10 сотық. Өзбекстандық балдардан теплицаларын көріп шоларды көріп анан құрайын дедім да. Көчөттерін Өзбекстандан алып шығып екенбіз. 150 түп неме бар да. Мына мандарин мыналар. Мына 2 түп мынауы бұл мандариндер. Нарқылар полный лимон. Бұл мына 4-ші жылда 2019-да егілген. Бірінші жыл емес, 2-ші жыл. 2019-20 жылдан мөмі бері баштаған. Азыра мына лимон бұйыл сонда 4-ші жылда мандарин бұлар. Мандарин үшкәм неме болып еткен. Үшігір болып еткен онда еле. Теплица қызығышында, қызығы. Адам баласы бір нәрсеге қызығат қой. Ошондай теплицаға қызығамын. Бірдеке көчөт, бірдекелер бұндай көктөтіп, көрсең адам бұндай көкмөк болып тұрса гүлдеп, ошонун рахаттанасың да. Бұның қышында февралда 15-терде теплицаны құрдырышты баштадым. Өзбекстандық балдар құрды. Өзбекстандық балдар құрышып, марттың бір 23-24-лерде Өзбекстандан көчөт алып чыктырып ектирдим. Капельный кылуу кыйын эмес. Бирок суга үнөмдөлөт, жер катпайт да. Капельныйда помидорлор жакшы суу ичет. Эффект жакшы да капельниники. Анан помидорлор астыга чөп чыкпайт. Мен өзүм эле эрте менен 1 саат почти тренировкада кирип өзүм карап коем. Кечке салкында кирип 1,5 саат кирип коем, болду. Өзүм кызыгып эле мен эле карап коем. Үйдөгүлөр эч ким эле карабайт. Эккенден кийин жипке асып, буну байлап койгондон кийин болду, бунун иши жок эле. Chegara ortidagi qarindoshlarim bor. Ular kelib bir qator ko'rib ketishdi. Issiqxonamizni. Bu issiqxonani buni ko'rib ketishdan maqsad kelajakda ularni ham shuni tashkil qilib, ularni ham shu limon yetishtirib yoki o'sha o'zlarini bir nimalarni yetishtirib yoki shu qishda ham pomidor bodring yetishtirsa bo'ladi. Yaqinda xudo xolasa agar otsukaga chiqib qolsak, ularni ham borib ko'rsatamiz. O'sha issiqxonalarni, joylarini ko'ramiz. O'sha ma'qul kelsa yerlari, nimalari. Ularni ham o'sha issiqxonalarga taksir qilib, o'sha Qirg'izistonda ham qavm qarindoshlarga endi foydalanishga tavsiya qildim. Ammo juda chiroyli qabul qilishdi. Chunki materiallarni ham o'sha yerdan olib, o'sha yerda yasasa bo'lar ekan. Bu yerdan ustalarni olib borish ham shart emas, balki o'zim o'g'llarim bilan shu ikkitamiz borsak ham uni bir oyda bitkazib qo'ysa bo'ladi. Yana yo'llar ochilyapti. Shu yo'llar vaqtida o'sha hozirgi tavsiya qilinayotgan ID karta bilan o'tib kelish yo'lga qo'yilganda
yaxshi bo'lardi. Chunki bordi keldi har xil sovuq mo'ridlar bo'ladi. Bu yerga kelin berganmiz, mana Sanom akamning qizini o'sha Matken viloyat Qazimli tumani Pulgoniga tushgan. Kelinoyimiz bir amakimiz bolalari o'sha Qadamjoy tuman tomoshadan olib kelingan. Bordi kelimiz yaxshi. Hammaga omad tilayman. Doimo tinchlik, omonlik bo'lsin. Bordi kelimiz yo'qolmasin. Bu ko'chat o'tgan yil kuzda avgust oyida payvand bo'lgan. Mana payvand urug'dan chiqqan, bu urug'dan chiqqan joyi bu yog'i payvand bo'lgan joyi. Buni kameraga ko'rsatdim, mana payvand bo'lgan. Endi buni biz hozir oblonka qilib bu shoxlarini yonidan chiqqan yovvoyi shoxlarini olib tashlaymizda, bas alohida ko'chat bo'lib qoladi. 60 sm kelganda buni formasini beramiz, ustini kesib qo'yamizda shoxlaydi keyin bu ko'chatlar. Shu bilan ko'chatni mehnati tugaydi bu ko'chatni. Kuzda buni ko'chirib, xudo xolasa egalariga jo'natamiz. Bu tomonda sliva ko'chatlarimiz, gilos ko'chatlarimiz bor. Qo'shni davlatlarga Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikistonga eksport qilamiz. Endi orada bo'lib turadi. Bundan Rossiya o'lkasiga ham olma ko'chatlaridan jo'natib turamiz, olma nok ko'chatlaridan. Endi asosiy bizdan oladigan Qirg'iziston Respublikasi, qo'shni qardosh davlat deymiz, kitobiy tilda aytganda, shular bizdan asosiy ko'chat olishadi, ishonchli ko'chatlarimizdan. Hozir pryamoy ular keladi, yo'l ochiq, o'zining mashinasida keladi, o'zining mashinasiga ko'chatlarni yuklashib, o'zlari bilan olib ketadi, bexavotir. Oldin kelishardi, ko'chatni olishardi, bugun yuklasa 10 kun, 15 kunda ularning qo'liga tekkan ko'chat. Hozir bunaqa emas. Hozir bugun oldi, ertasi kuni xudo xolasa o'zining uyida, Qirg'iziston masalan O'shda bizdan 70-80 kilometr uyga yetib boradi ko'chatni. Yil 12 oy meva sotiladi bizda. Hozir bizda 3 gektarga yaqin. Bizni dehqon xo'jaligimizda gilos, olma, o'rik, shaftoli, nok, xurmo daraxtlar yetishtiramiz mevasini. Shular mevasini yil davomida sotib kelamiz. Bunga plus endi qo'shimcha qilib biz bog'da ichiga yana boshqa ekinlarni ekamiz. Masalan, piyoz, qulpinoy, o'zimiz uchun kartoshka ekamiz, mol hayvonlar uchun o'tin ekamiz. Bu endi bizga qo'shimcha daromadimiz hisoblanadi.